Yavuz Bahodir o'g'li. Xorazm. Turkchadan Boboxon Muhammad Sharif tarjimasi. 1-qism. Qoraqum sahrosining etaklariga tutashib ketgan bepoyon to'qay sukunat qo'ynida. Sukunatni ba'zan boyqush tovushi yoki shoqolning chiyillashi buzadi. Yoho bo'rining ulushi quloqqa chalinadi. Xorazm o'lkasining Qoraqum hududlariga qish erta tushdi. Zamin ustiga qordan yupqa gilam to'shaldi. Oy nurida qor usti kumushday tovlanib nur sochganday bo'ldi. Suvoriy sovqatgan edi. U arg'umog'ining jilovini bo'sh qo'yib, qo'llarini po'stinining ichiga tiqib oldi. Bunday havoda ovga chiqib, ahmoqlik qilgani uchun o'z-o'zidan g'ijindi. Bir boshpana topmog'im kerak. Aks holda bu izg'irinda tonggacha tarashaday qotib qolishim turgan gap. Bu yerlarni u 5 barmog'iday yaxshi bilsa-da, boshpanabob bir g'or topishiga ishonchi komil emasdi. Koshkiyda Jaloliddinning so'ziga kirib ovga chiqmagan bo'lsa. Ammo ishqibozlik ko'p yomon narsada. Ov qilmasa tura olmaydi. Jaloliddin uni ovdan voz kechishga undadi. Biroq u bilganidan qolmadi. Aksincha, bor mahoratini ishga solib, uni birga ovga chiqishga ko'ndirdi. Oxir-oqibat bir sayg'oqning ketidan quvib jamoadan ayrildi. Bu orada havo aynib, qor yog'a boshladi. Qaytib kelib, sheriklarini topmadi. Izlarini qor bosgani uchun hamrohlari qayoqqa ketganini bila olmadi. Buning ustiga qosh qoraydi. Yolg'iz yo'l bosishdan boshqa chorasi qolmadi. Omadi chopsa, bir g'or topib, tahraton izg'irin azobidan qutular. Ko'kka nazar tashladi. Bulutlar orasidan oy mo'raladi. Oy atrofidagi yulduzlar ham muzdek nur sochayotgandek. Har holda ajoyib bir kecha. Yetetimdan o'tib ketayotgan shu sovuq bo'lmasa, naqadar soz bo'lardi. Ot yonida lukullab ketayotgan ov itiga qarab kulimsiradi. Sen ham shu fikrdamisan, boydor? Sovqotdingmi? Har holda seni juning bor. Sovuqdan asraydi. Buning uchun Allohga shukr aytmog'ing kerak. Bizga o'xshab latta-putta kiyib isinishga majbur bo'lganingdami? Holingga maymunlar yig'lagan bo'lardi. It egasining so'zlarini tushungandek vovullab qo'ydi. Bu itni 2 yilcha oldin bir mo'ysafid unga hadya qilgandi. Mo'ysafidni u qaroqchi xitoylar qo'lidan qutqargan edi. Ov hidini olishda bu itning tengi yo'q. Endi hech jonzot topilmadi deb turgan bir paytda ham it biror yovvoyi hayvon isini olib, egasining oldiga haydab soladi. Juda ziyrak hayvon. Tovush ohangidan, yuz ifodasidan egasining ne demoqchi bo'lganini darrov sezib, shunga ko'ra harakat qiladi. Charchadingmi, boydor? It mamnun emasligini bildirmoqchi bo'lgandek 3 karra vovulladi. So'ng uvullay boshladi. Chavandoz oldin bunga e'tibor bermadi. Boydor behuda uvullamas edi. Atrofda kimdir yoki biror hayvon bo'lsa kerak. Har holda inson bo'lmasa kerak. Yarim kechasi. Buning ustiga qiyomat qishda odam kirishga qo'rqadigan bu katta to'qayda inson ne qilsin? Har holda bu biror qashqir yoki bo'ridir. Suvori yanglishgan edi. 2-tasi piyoda, 3-uchinchisi otliq 3 kishi yarim soatdan buyon uni ta'qib etib kelayotgandi. Ashaddiy qaroqchi edi ular. Qaroqchilar suvoriyning otini va etigini olish niyatida. Ular suvoriyning sherigi bor yo'qligini bilish uchun yarim soat kutishgan, nihoyat uning yolg'izligiga amin bo'lgan edilar. Endi bemalol niyatiga erishishlari mumkin. Esi joyida bo'lsa, qarshilik ko'rsatmas. Mabodo qarshilik ko'rsatsa,
hech ikkilanmay oti va etigiga qo'shib jonini ham olishadi. Shu payt qaroqchilar boshlig'i suvoriyga qarab baqirdi. Oy! Biroz dam olgin. It qattiq hurdi. Suvoriy cho'chib tushdi. Sol qo'li bilan otning jilovini tortdi. O'ng qo'lini qilichiga yubordi. Kimsiz? Biz bu to'qayni egasimiz. Ismingni ayt. Men Sariq Lag'otman. Yonimda ukam Boyto bilan jon do'stim Qurtcha bor. Shundoqmi? Qaroqchimiz deng. Murodingiz nima? Otingni va etigingni. Qarshilik ko'rsatsang joningni ham olamiz. Jonni menga sen berganmidingki olsang o'rmon qashqiri. Bor aravangni tort. Hey, o'zingni o'zing o'limga hukm etding. Daraxtlar ortidan bir otliq, ikki piyoda qaroqchi otilib chiqdi. Ovchi otini yon tomonga oldi. Ko'zlarini qisib, burnini tortdi. Isinib olishga bahona topildi. Qaroqchilarning ikkitasi piyoda ekanini ko'rgach, ancha xotirjam bo'ldi. Qilichini qinidan sug'urdi va dastavval otliq qaroqchiga ro'baro' bo'ldi. O'g'rilar, qani bu yoqqa? Holingizni bir ko'raylik. Meni tanimaysiz shekilli, bo'zbola. Aks holda ismimni eshitib oq, qo'rquvdan yuraging tars yorilgan bo'lardi. Aksincha, ismingni ko'p eshitganman. Biroq dovulning sasi uzoqdan past eshitiladi. Nimaga qodirligingni bo'lsa, mana hozir bilib olamiz. Kut bo'lmasa, qani kela qol. Ikki polat shiddat bilan to'qnashdi. To'qay jaranglab, aks sado berdi. Ayni chog'da har ikkala raqib bir-biridan qolishmaydigan qilichboz ekanliklarini fahmladi. Sariq Lag'ot suvoriyga qarab shunday dedi. Yomon emasga o'xshaysa, sen ham tuzuk ko'rinasan. Menga senda qas kerak. Odamlaringga ayt, nari tursinlar. Qallobliktan nafratlanaman. Yanglishding. Bizning o'z an'analarimiz bor. Bir urushganda boshqalari tomosha qiladi. Birga bir urushamiz. Qaroqchilarda ham nomus bo'lar ekan-da. Nima? Sen bizni or-nomussiz deb o'ylaganmiding? Qani beri kel. Umidlanmay qo'ya qol. Mening o'z usullarim bor. Avvalo raqibimning hujum qilishini kutaman. Mana bo'lmasa. Qilichlar yana to'qnashdi. Ammo raqiblar bu safar ajralib ketmasdan ustalik bilan urushda davom etdi. Ikki qaroqchi tomoshabin biri ikkinchisiga bu gal boshlig'imizning bitta to'kiladigan bo'ldi shekilli. Ko'pdan beri rohat qilib qilich urushtiradigan raqib uchramadi, deb armon deganda. Bu odam asl soda bir bekka o'xshaydi. Xitoyda bunday odamlar bosh qo'mondon bo'lishlari turgan gap, ammo Xorazmda oldingdan oqqan suvni qadri yo'q. Kishi qadrini bilmaydilar. Qara. Bizniki g'olib chiqadiganga o'xshaydi. Hali noma'lum. Biroq g'olib chiqmasa hayratlangan bo'lardim. Negaki hatto Temur Malik ham Lag'otchalik mohir qilichboz emas. Hayra. Qaragan ko'rdingmi? Nega turtasan? Aytmasang ham ko'rib turibman-ku. Bittingmi, qaroqchi? Otdan yiqilgan chog'da ham shunday desang tasanno aytardim. Tashvish chekmay qo'ya qol. Albatta aytaman. Chunki otdan dumalaydigan men emas. Bu sening taxmining, xolos. Taxmin emas, aniq bilaman. Charchagan bo'lsang ana, og'aynilaringdan birga joy bo'shata qol, nima deysan? Seni oyoqdan olmaguncha charchash neligini bilmayman. Bu yoqqa kel. Sariq Lag'ot harsillay boshlagandi. Boydor yer ko'rar, egasining amrini kutardi. Biroq negadir egasi unga bos degan buyruqni bermayotgandi. It buning sababini anglamas, faqat irillaganicha tomoshabin qaroqchilarga tikilib turar, goh-goh quloqlarini ding. Ana u bo'ri bosarni qara. Bo'zimizdan olishga shay turibdi. Bo'ri bosar deysanmi? Yo'q, ayo o'xshamaydi. Har holda bo'ri bolasi bu. Bo'lsa bordir. Ehtiyot bo'l, Lag'ot, ehtiyot bo'l. Biroq endi kech bo'lgan. Lag'otning qilichi qo'lidan uchib, 5 qadam nariga tushgan edi. U voy deb qichqirishga urindi. Jangga otilmoqchi bo'lgan sheriklariga o'girildi va ularga to'xtang deb
raqibiga yuzlandi. Bu usulni faqat Temur Malik degan qilichboz biladi deb eshitgan edim. Sen Temur Malikmisan? Xuddi o'zi. Nega buni darrov aytmading? Aytishga fursat bo'ldimi? Aytgan bilan biror narsa o'zgararmidi? Senga bosh egaman. İstesen beni öldür. Yengirganingdan xafa bo'ldingmi? Nega xafa bo'lay? Men oddiy qilichbozga yutqizsam alamimdan o'lgan bo'lardim. Biroq Temur Malik, xo'sh, senga boy berganimdan iftixor etaman. Xohlasang birga ketamiz. Biz-ku qizishib oldik. Og'aynlaring yovuzaro mashq qilib yoki yugurib qizishib olishsin aytdi. Qayoqqa ketamiz? Bir boshpana topgan. Mening boshpanamga bora qalaylik. Bu yer issiqqina. Ertagacha mazza qilib uxlab olasan. Temur Malik ikkilanib o'tirmadi. Bosh silkib rozi bo'lganini bildirdi. Orqaga qaytdilar. Sariq lag'otning boshpanasiga borguncha bir ikki og'iz gaplashdilar xolos. G'or issiq edi. Gulxan gurullashi bilan yanada issidi. Gulxan atrofiga cho'kdilar. Temur Malik sariq lag'otga shunday so'z qotdi. Yaxshi yigitga o'xshaysan. Ammo nega bu yerga kirding? Tarixi uzoq. Aytishga arzimaydi. Chunki ko'p eski gap. Mayli. Eshitaylik. Unday bo'lsa, aytgani bo'lsin. Men 10 yoshlarda edim. Ota-onam bilan sahro etagidagi kichik bir kulbada yashardik. Turmushimiz yaxshi edi. Mol-xonimiz bor. Bo'sh vaqtlari otam ovga chiqib, ul-bul otib kelardi. Bir kuni sahroni otliqlar bosib ketdi. Shovqin suron bilan ustimizga bosirib kelishdi. Otamizni yiqib, otamni o'ldirishdi. Mendan 5 yosh kichik ukam Boytu bilan onamni olib ketdilar. Bir o'zim qoldim. Kimning askarlari edi ular? Bilolmay qoldim. Agar bilsam, tomchi qonim qolguncha ular bilan urushgan bo'lardim. Pakana ot mingan edi ular. Ko'pchiligi ko'sanamo. Yagining u yer bu yerda yakkam dukkam tuk bor xolos. Sochlari o'rilgan. Keyin ularni hech ko'rganim yo'q. Kim o'zi? Xudo biladi. Ko'p yillar xizmatkorlik qildim. Qora Xitoy savdogarlari. Qipchoq xonlari qo'lida tutqun bo'ldim. Oxiri chidolmay qochdim. Biroq tezda tutdilar. To'qayda bir daraxtga bog'lab, o'lim quchog'iga tashlab ketdilar. Uch kun och nahor qoldim. Nihoyat, Xorazm askarlari meni qutqardilar. O'z safiga qo'shdilar. Qilich urushtirish, nayza sanchishni o'rgatdilar. Onam uchun o'ch olishga qasam ichgandim. Bu dard ichimni tatalar, kechalari ko'zimdan uyqu qochirar edi. Sabr toqatim tugab bitgach, gurgajdan chiqdim. Tog'lar, o'rmonlar ochdim. Tasodifan Boytuni uchratdim. Asirlikdan qochib qutulgan ekan. Tutgan yo'lim yaxshi emasligini bilaman. Lekin na iloj. Shunga majburman. O'z-o'zimcha bir dunyo barpo etdim. Yashab yuribman. Balki bu yo'l to'g'ri emasdir. Ammo boshqa choram yo'q. Bu tog'larda, bu to'qayda yashashning boshqa yo'li yo'q. Alloh shohiddirki, mazlumlarga azor bermayman. Mening ishim boylar bilan. Savdo karvonlarini bosib, yag'mo olayman. Qo'lga kiritgan g'animatning ko'pini faqirlarga ulashaman. Xalq meni yaxshi ko'radi. Men ham xalqni sevaman. Quvvatim shunda. Meni tutib berishni hech kim xayoliga ham keltirmaydi. Xo'sh, unda nega menga hujum qilding? Biz ko'pchilik edik.
20 tacha. Oramızdan biri xiyonat qildi. Odamlarimni aldadi. Otlarni ham olib qochdilar. Qo'limizda o'zing ko'rgan otdan boshqa hech narsa qolmadi. Yarim soat seni poyladik. Otingdagi egar jabduqlar ust boshing faqir emasligingni ko'rsatib turibdi. Yolg'iz ekanligingni bilgach hujum qildik. Aytgancha so'rash yodimdan ko'tarilibdi. Shahzoda Jaloliddin qanday? Yomon emas. Biroq otasi bilan munosabatlari uncha yaxshi emas. Otasining xatti-harakatlarini ma'qul topmaydi. Qaysi harakatini? Aybga buyurmaysan. Haddimdan oshib savol berdim shekilli. Xohlamasang javob berma. Jaloliddinning otasi Xorazm shoh Aloviddin Muhammad atrofiga nuqul qipchoqlarni to'pladi. Senchi? Sen kim tarafdasan? Men Jaloliddinni yaxshi ko'raman. Otasiga ham hurmatim cheksiz. Har holda u shuncha zamondan beri bizni zafardan zafarga otlantirdi. Biroq keyingi yillarda fe'li o'zgarib, bajahil bo'lib qoldi. Onasi turkan xotinning ta'sirida bo'lmag'i urushlar qilmoqda. Hozir hamma yoqda mishmish yuribdi. Go'yoki Xorazmshoh yaqinda Jaloliddinni valiyahlikdan tushirib, onasi qipchoq urug'idan bo'lgan eng kichkina o'g'li O'zloq shohni valiyaht deb e'lon qilganmish. Eshitsam ko'nglim aynidi. Jaloliddinning yonida bo'laman albatta. O'zloq shoh hali ona suti og'zidan ketmagan bir bola. Bizga aqlli, esli, xushli sardor lozim. Tushunyapsanmi? Gaping to'g'ri. O'zing nima deysan? Men bir qaroqchiman. Xorazm sultonining qo'liga tushsam ham, boshqa bir xoqonning qo'liga tushsam ham jazoim aynan. Boshimni kesadilar. Men bo'lsam onam uchun o'ch olmasdan o'lishni istamayman. Niyating faqat shu xolosmi? Yana nimayam bo'lsin. Necha yillar oldin o'tib ketgan bir gapni hamon ko'tarib yuribsan. Sariq lag'ot kalovlandi. Bu tomonini hech o'ylab ko'rmagan ekan. U shu choqqacha onasi uchun qasos olishni o'ylab kelgan edi xolos. Bilmasam. Ha, shunday. Bu necha yil ilgari bo'lib o'tgan hodisa. Bo'lar ish bo'lgan. Intiqom olay deb osiy bo'lmog'inga ne hojat? Menga qara. Yaxshisi askar safiga qo'shil. Omading kelsa, balki onangni olib qochganlarni ham toparsan. Intiqom hech qachon g'oyaga aylanmasligi lozim. Tushunyapsanmi? Bu yomon tuyg'u. U inson aqlini jilovlaydi. Uni baloga giriftor etadi, ko'zini xiralashtiradi. Aytganlaringda jon bor. Mayli. Endi bir mizg'ib olaylik. Albatta dam olaylik. Ular cho'zilishdi. Bosh ostiga to'nka qo'yishdi. Temur Malik xurjundan yopinchig'ini olmadi. Boshqalar qatori ko'rpasiz yotdi. U charchagandi. Yotgan hamon uyquga ketdi. Birinchi qism tugadi.